Assalomu alaykum kanalimiz kuzatuvchilari. Ushbu video roligimiz barchaga tez tarqalish uchun albatta video yoqsa bir dona like bosib kanalimizga obuna bo'lishni unutmang. O'zbekistonda haj ziyoratiga borish uchun to'lov miqdori oshdi. Haj 2022 mavsumi uchun bir nafar ziyoratchiga to'lov miqdori 62 million 900 ming so'm etib belgilandi. Bu haqda Dini İşler bo'yicha qo'mita axborot xizmati rahbari Ilhom Maripov ma'lum qildi. Qayd etilishicha narxlarning oshishiga Saudiya hukumatı tomonidan haj safari narxiga ta'sir qiluvchi qo'shimcha soliq va majburiy to'lovlar joriy qilingan. Kommunal transport, elektr energiya va boshqa xizmatlar uchun to'lovlar miqdori bir necha barobar 30-40% oshgani sabab bo'lgan. Shuningdek, haj amallarini tashkil etuvchi muassasalarning xizmatlariga 2022 yılda yangi majburiy to'lovlar joriy etilgan. Shu bois dünya mamlakatlari uchun haj xizmatlari narxi o'rtacha 40-45% ga ko'tarilgan. Ma'lumot uchun bu yil O'zbekistondan 10865 kishi haj safariga boradi. 2019 yılda bu ko'rsatkich 7200 nafar edi. Sizlarga bergan ma'lumotimiz foydali va yoqgan bo'lsa, albatta videoga bir dona like bosib, kanalimizga obuna bo'lishni unutmang.